Tezroq narsalarni tayyorla. Ha, tinchlikmi? Biron yoqqa ketyapsizmi? Operatsiyaga kiramiz. Shifoxonada yotishim uchun kerakli narsalarni tayyorlab ber. Yana shu gapmi? Yana shu gap, a? Jonimga tegib ketdi hamma narsa. Dilsorani oldiga bordim deguncha mana shu operatsiya deb boshlaysiz. O'zi men ahmoq. Seni gapingga bekor ishonma. Mana, endi Dilsora yana ham og'irlashib yotibdi. Yaxshi. Buyragimni beraman. Nima? Qaroringiz qat'iy, a? Unda tanlang. Yo biz, yo singlingiz. Singlim, seni esa to'rt tomoning qibla. Bolalarni esa xohishi o'zida. Shunaqami? Yaxshi, bu uyga qaytganingizda meni ham, bolalaringizni ham ko'rmaysiz. Otabek, Oybek, qayerdasizlar? 5 karra 4. Oybek, Otabek. Bo'linglar. Narsalarni yig'ishtiringlar, ketamiz. Bu uyda bir daqiqa ham yashamaymiz. Yana urushdinglarmi, oyi? Ha, yana urushdik. Ana dadajoning singlisi deb bizdan voz kechib ketdi. Oilasidan kechib ketdi, bolalaridan kechib ketdi. Bu uyda bir daqiqa ham yasholmayman, ketaman. Jigarni deb ham oilasidan voz kechadimi odam? Shuni ayt. O'rinlarda bo'lganimda man oilamdan voz kechmas edim. Endi qachondir baribir uylanaman, bolalarim bo'ladi. Tinchgina man bundan voz kechaman, bo'ldi. Nima? Nima deyapsan sen? Iloyim kasal bo'lmasin. Lekin mabodo kasal bo'lib qolsa, man jigarimni, buyragimni bera olmayman. Zarur ketdimi? Oy bola, o'ylab gapiryapsanmi? Ukang haqida gap ketyapti. Ha? O'z jigaring haqida shunaqa gap gapirasanmi? Ammam choyi. Ammam, dadamni jigarlari emasmidi? Operatsiyalarga qarshilik qilayotganingizda ko'zingiz oldiga man yoki ukam keldimi? Farzandlaringiz ko'zingiz oldiga keldimi? Mabodo ukamga bir nima bo'lib qolsa, operatsiyaga to'g'ri kelib qolsa, man donor bo'laman desam, yo'q bo'lmaysan deysizmi, deyolmaysiz. Tavba de. Yalinib yoraverasiz-u. Bolamni qutqardingiz, to'g'rimi? Tavba de. Nimaga ko'zingiz oldiga biza kelmadik? Tavba de, tavba de. Men siz bilan hech qayoqqa bormayman. Men hozir shifoxonaga boraman. Ammam yonlarida o'zim o'tirib qarayman. Yana bir gap. Mabodo sizga o'xshagan insonga uylanib qolsam ham, men jigarimni hech qachon tashlab ketmayman. Dadam nima qilgan bo'lsa, o'shani qilaman.